Nega boshimni tuz bilan yuvdim? Hozir shu haqida gaplashamiz. Boshni bir haftada bir marta tuz bilan yuvish uchun 3 sabab. Sizlar uchinchisini umuman o'ylab ko'rmagansizlar. Oxirgacha ko'ring, juda ham foydali ma'lumot bo'ladi. Birinchi sabab, tuz boshdagi har xil o'lik hujayralarni yo'qotish hisobiga oq sochlarni kamaytirish va qora sochlarni yana ham mustahkam o'sishiga yordam beradi. Ikkinchi sabab, tuz protseva mikrobni, protseva bakteritsidni holatga ega bo'lgani hisobiga boshdagi har xil kasalliklarni oldini olish va ularni davolashga yordam beradi. Va yana bitta zo'r tomoni, tuz boshda yog'li sochlarni mayin qilishga yordam beradi. Bu eng zo'ri. Uchinchi sabab bo'lsa, hamma qiynaladigan qazg'oq kasalligi. Tuz boshingizdagi qazg'oqlarni butunlay yo'qotishga yordam beradi. Bundan foydalanib ko'ring albatta. Boshida har doim qazg'oqi bilan qiynaladigan tanishingizga jo'natib qo'ying. Unga foydali bo'lsin, menga obuna bo'lishi va like bosishni jo'natib qo'yishni unutmanglar. Menda bundan da foydali kontentlar juda ham ko'p.